Xotin qizlar mavzusida so'z ketganida matonatli sportchimiz Oksana Chusovitinaning yakunlangan hafta davomida qo'lga kiritgan muhim g'alabasi haqida to'xtalib o'tish lozim. Dohada o'tayotgan Jahon Kubogida Chusovitina oltin medalni qo'lga kiritdi. Bu yil 47 yoshni qarshi oladigan afsona har ikki chiqishida ham ajoyib texnika namoyish etib, butun dunyoni yana bir karra lol qoldirdi. مشاهد امامنا بالتصوير البطيء ادت حركه الراوند اوف مع لفه كامله حول المحور الطولي للجسم والثبات عند الهبوط طبعا لاعبه ذات خبرات عاليه وهي اختصاصها طاوله القفز Ko'pchilik yurtdoshlarimiz qatori Saida Mirziyoyeva ham hamyurtimizni ushbu muhim g'alabasi bilan tabrikladi. Sizning g'alabangiz nafaqat sportdagi yutuq, balki shubhasiz qat'iyat, iroda va vatanparvarlik namunasidir. Siz O'zbekistonning va dunyoning buyuk sportchisisiz. Bundan keyingi g'alabalaringizni intizorlik bilan kutib qolamiz deyilgan ushbu tabrikda.